Sınıf raqaming va isming. Ota-onangga yoki do'stlaringga gaping bormi? Bu yil o'qish bekor qilinadiganga o'xshaydi. Men hali ham talabaman. O'zing nima qilgan bo'larding? Unaqadir rozi bo'lardim. Dunyoni qoplab olgan kun. Harbiy tayyorgarlik bo'limi shartnomasiga rozimisan? Salomat qaytib kel. Suratga oldingmi? Buni ota-onamga ko'rsataman. O'rta maktab o'quvchisi uchun kollej juda zo'r. Kollejga kirish uchun qo'shimcha pul olmoqchiman. Rostdan shunga rozimisan? Ha, bu uchun borimni beraman. Ochishga tayyorlar. Bu uchun qancha ball berasiz? 3 balldan. Nima, ko'chada odamlar yo'q? Bolalar, qochinglar. Maktabga kiringlar. Tezroq. Bolalar, faqat bir narsani yodda tutishingiz kerak. Tirik qolish oxirgacha. Ketdi. Bu jangni tugatmoqchiman. Biz yashab qola olamizmi? Maktabdan keyingi vazifa 31 martdan boshlab Telegram kanalimiz TV Meme'da ko'rishingiz mumkin.